Ey oğul. Hayotimdagi dahshatli bu voqea qish faslining qorli kunlarida sodir bo'ldi. Yosh oilamiz. Xotinim homilador. Aksiga olib, yarim kechasi uning qorilgan go'sht yegisi kelib qoldi. Mas'uliyatni his qilgan holda mashinamda uyimizga yaqin do'kon sari yo'l oldim. Oradan 15 daqiqalar o'tib do'konga ham yetib keldim. Do'kondan kerakli narsalarni olib tashqariga chiqdim. Shu payt kimningdir sharpasi axlat qutulari ortiga o'tib ketganiga ko'zim tushdi. Kutilmagan bu vaziyat meni dovdiratib qo'ygandi. Sekin qadamlar bilan axlat qutusi tomon yaqinlashdim. U yerda ko'rgan manzaramdan esa dahshatga tushdim. Bu yerda yuz ko'zlari qon bo'lgan bir ayol o'tirardi. Uning yuzi dahshatli tabassumni aks ettirib turardi. Men unga boshdan oyoq nazar sola boshladim. U xuddi meni ko'rganidan xursanddek tishlarini qitirlata boshladi. Uning qo'lida kimningdir uzib olingan qo'li turardi. Undan tinmay qon oqardi. Va nihoyat u menga hujum qildi. Men esa uni bor kuchim bilan itarib yubordim. Yugurganimcha do'konga otilib kirdim va eshikni qulflab qo'ydim. Tezroq politsiyaga qo'ng'iroq qiling. Nimadir bo'ldimi, janob? Bu yerda bir ayol meni o'ldirishga urinyapti. O'sha axlat qutisi ortidan ayol dahshatli tabassum bilan chiqib kelardi. Mana bu ayolni aytayapman, ko'ryapsizmi? Kechirasiz-u, bu yerda men hech qanday ayolni ko'rmayapman. Ko'p o'tmay politsiya ham yetib keldi. Men ularga ko'rganlarimning barchasini aytib berdim. Politsiya esa ularni yozib oldi. Bilasizmi, u ayol menga hamla qildi. Ammo politsiya bu yerdan hech nima topa olmadi. Menga ishonmayapsizmi? Mana bu axlat ortida turgandi. O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Bu yerda ham hech kim yo'q edi. Balkim biroz charchagandirsan. Rostdan ham charchaganim uchun ko'zimga ko'rindimikan? Balki biroz dam olarman. Mayli janob, sizlarni bezovta qilganim uchun uzr so'rayman. Afsusdaman. Shunday qilib uyimga yetib keldim. Uydan chiqib ketganimga ham roppa rosa 4 soat bo'libdi. Xotinim ham uxlamay meni kutib o'tirgan ekan. Menga biror nima bo'ldimi deb qo'rqib ketdim. Nega buncha kech qolding? Hech ikkilanmay unga bo'lgan voqealarni aytib berdim. U esa tabiiyki gaplarimga ishonmadi. Agar u uyimgacha kelsa-chi? Yo'q, bunday bo'lishi mumkin emas. Shunchaki ko'zimga ko'ringan. Deyarli tonggacha uxlamadim. Har xil xayollar miyamda gir aylanardi. Tong mahal, ishga otlanayotib ko'zim jaketimning yirtilgan joyiga tushdi. Axir bu kecha bo'lgandi-ku. Ha. Aynan o'sha ayol hujum qilgan payt shu teshik paydo bo'lgandi. Demak, bu ko'zimga ko'rinmagan, rostdan ham bo'lgan. Ketar chog'imdagi bu bo'lsa, oz bo'lsa-da ko'nglimni yorishtirdi. Ishxonamdagilarga ham bu voqeani aytib berdim. Ular esa buni hazilga yo'yib, kulib qo'yishdi. Ayni damda hech kim menga ishongisi kelmasdi. Odatda shanba kuni ishdan ertaroq qaytgan payt do'stlarim bilan bowlingga borish odatini chiqarganman. Shunday qilib sen qachon qaytasan? Dushmanlarni tormor qilgach. Uzoq qolib ketma. Tashvishlanma. Soat 9 ga yaqin va nihoyat biz bowlingdan chiqdik. Men do'stlarim bilan xayrlashdim. Do'stlarim bilan xayrlasha turib uzoqdan meni kuzatib turgan kimnidir payqadim. Yaqinroq borib qaraganimda esa hayratdan yoqa ushladim.
Bo'sha kechagi ayol edi. U xuddi zombiga o'xshab sekin qadamlar bilan menga yaqinlashib kelardi. Uning qo'lida pichoq ham bor edi. Men tezlik bilan mashinamga o'tirdim va uning eshigini qulflab qo'ydim. Bu ayol esa sekin qadamlar bilan menga yaqinlasha boshladi. Qo'rquvdan qo'l-oyoqlarim ishlamay qoldi. U bir sakrab mening mashinam ustiga chiqib oldi. Men qo'rquvdan dag'dag' tittirardim va kalitni burab mashinani yurgiza ketdim. Juda ham tez haydaganim uchun u mashinadan tushib qoldi. Yetib keldim va o'z ayolimga barcha bo'lgan voqealarni aytib berdim. Har doimgidek u bari-bari ishonmadi. Bo'lgan voqealarni hazm qila olmayotgan bir payt oyna qarshisida kimningdir sharpasiga ko'zim tushdi. Ha, bu o'sha ayol edi. U sekin qadamlar bilan menga yaqinlashdi. Paul, stop being difficult. Let me in. Meni hayratga solayotgan narsa shunda ediki, bu baland ovozdan hali ham ayolim uyg'onib ketmaganida edi. Nihoyat bu vahshiy ayol bo'zimga pichoqni tiradi. Men shaharga ishlash uchun kelib, uning chekkasidagi eng arzon kvartirani ijaraga oldim. Kechqurun uyga kelib, darrov uxlash uchun yotdim. Juda charchagandim. Hech nima qilgim kelmasdi. Tungi soat 3:00 yuqori qavatdagi qo'shnimizdan qadam tovushlari eshitildi. Men boshimga yostiqni bosib uxlab qoldim. Keyingi kechada ham xuddi shu takrorlandi. Ertalab qo'shnimizga tunda shovqin solmanglar deb aytishga qaror qildim. Yuqori qavatga ko'tarilib, eshikni taqillatdim. Eshikni bir mehribon kampir ochib, darrov meni ichkariga taklif etdi. Men dovdirab qoldim. Axir bu yerga janjal qilish uchun kelgandim. Biroq kampir darrov meni oshxonasiga taklif qildi. Choy va teshik kulchalar bilan mehmon qildi. Choy ichayotib tomog'imga nimadir tiqildi. Yo'tala boshladim. Nafasim siqildi. Giyoh yordam bermay baqrayib turgan kampirga, giyoh tomog'imga tiqilgan teshik kulchaga tikilardim. Keyin men ko'kragimga qattiq urib yo'talimni to'xtatdim. So'ng podyezga chiqdim va zinadan tushayotib kechagi shovqin haqida hech nima demaganimni angladim. Soat 3:00 yana hammasi takrorlandi. Jahl bilan o'rnimdan turib, qo'shni kampirga shovqinni to'xtating deb aytish uchun eshik oldiga bordim va taqillatdim. Bir necha marotaba taqillatdim, lekin hech kim ochmadi. Shu payt ro'paradagi qo'shnining eshigi ochildi. Nimaga shovqin solyapsan? Eshikni sindirmoqchimisan? Men pastki qavatda turaman. Bu kvartirada yashovchi qo'shni kampir kechasi uyqu bermaydi. Tupurlab yuradi, tarelkalarni taraqlatadi. Aqldan ozdingmi? Bu kvartira qachondan beri bo'sh yotibdi-ku. Uni egasi 8 yil oldin vafot etgan. Aytishlaricha, choy ichayotib tomog'iga teshik kulcha tiqilib qolganmish. Hech kim yashamaydi. Axir men u bilan choy ichdim-ku. Ha, mayli, men ketdim. Kechirasiz. Yana hammasi takrorlanyapti. Bu yerda avval yashaganlar ham aqldan ozgandi. Men ko'chaga chiqishga harakat qildim. Uyqum qochib ketgan, yotkim kelmayotgandi. Yana xonamga qaytishdan esa qo'rqardim. Rostdan ham o'sha kvartira derazasida chiroqlar yorug'i ko'rinmasdi. Qarovsiz qolgan derazalar juda eski edi. Nimagadir chalg'idim. Qayta derazaga qaraganimda boyagi kampirga ko'zim tushdi. U yoqimsiz tirjaygancha choy to'la chashkani ushlab turardi. Och qoldim. Kel pizza buyurtma qilamiz. Bolalar divanga o'tirib
pizza tanlay boshlashdi. Mana shu bizga to'g'ri keladi. 40 daqiqa kutishimiz kerak ekan. 40 bo'lsa 40 da kutamiz. Ketdik ungacha o'yin o'ynab turamiz. Ha? Shu payt birdan eshik taqqilladi. Darrov olib kelishdimi? Shunchalik tez kelishadi deb o'ylamagandim. Ular eshik klozogidan qarashdi. Eshik oldida kuryer turardi. Ko'rinishi g'alatimi? Mana bashara. Men ham bir ko'ray. Sizning pitsangiz. Buyurtma qilganingizday. Bolalar eshikni ochib pitsani olishdi. Kutilmaganda kuryer pul uzatdi. Buni qara. Pul ham berdi. Qiziq odam ekan. Xuddiki biz unga pitsa sotganday. Ha, qo'ysang-chi o'shani. Pitsani och. Och qap ketdim. Qutidan sovuq ufurardi. Yer hidi kelardi. Bu nima bo'ldi? Sashiga qara. Fu, nima teshikmi? Pitsa qutisida qora tuynuk. Shu payt ular chuqur tubidan kelayotgan shitirlashni eshitishdi. Nima bu, Max? Keyin ular qutidan nimadir chiqayotganini ko'rishdi. Hammasi meni yoqtirgandek. Haligi kuryer pul bergandi. Xuddiki sizlar mening yemishimdek. Men doim buyurtmaning pulini to'layman. Qanaqa odamlar bular? Pitsa buyurtma qilishgan. Nimaga eshikni ochmay baqirishyapti? Men boshqa kvartiraga o'tganimdan keyin oyimnikiga tez-tez kelib turardim. Oyimni juda sog'inardim. Qadirdon uyimni, ajoyib piroglarni kumsardim. Zinadan ko'tarilarkan men oyim tayyorlagan piroglar hidi dimog'imga urildi. Kvartiraga kirib, oyimning yoqimli ovozini eshitdim. Ovqatga kela qol. Qo'limni yuvib, stol yoniga o'tirdim. Oyim menga teskari turib, nimanidir to'g'rar va qandaydir g'alati tovushlar chiqarardi. Oyi, sizga nima bo'ldi? Qammasi joydami? Qanaqadir boshqachasiz. Telefonimga kelgan SMS signali gapimni bo'ldi. Telefonimni olish uchun eshik oldiga keldim. U yer shunchalar qorong'u ediki, hech nimani ko'rib bo'lmasdi. Ha? Bu qanaqa hazil? Yo'limni yoritish uchun telefonimni oldim va SMS oyimdan kelganiga ko'zim tushdi. O'g'lim, kechki ovqat stolda. Tez orada boraman. Ha? Bu nimasi? Bu nima edi? Badanim muzlab ketdi. Qo'rquvdan bo'g'zimga nimadir tiqildi. Tovush chiqara olmasdim. Oshxonadan kelayotgan tovushni eshitdim. Miyamda u yerga borib ko'rishdek ahmoqona fikr tug'ildi. Oshxonaga kirib, u yerda hech kimni ko'rmadim. Faqat stolda usti bostirilgan tarelka turardi.
nima bo'layotganini tushunmasdim. Bu qandaydir qo'rqinchli tush edi. Oye, qayerdasiz? Javob bo'lmadi. Qo'rqinchli sukunat hukmron edi. Jur'atimni to'plab idishni ochishga qaror qildim. Unchalar jirkanch. Nimalar bo'lyapti o'zi? Atrof jimjit edi. Men o'zimga kelishga harakat qilardim. Oyoqlarim menga bo'ysunmasdi. Bu yerdan uzoqlashish uchun eshik tomon yurdim. Yana tortdi. Har bir soniya nihoyasizdek tuyulardi. Qaltirayotgan qo'llarim bilan telefonimni olib, oyimga qo'ng'iroq qildim. Qo'ng'iroq ovozini oshxonadan eshitib, o'zimni yo'qotib qo'ydim. Sekin, ishonchsiz qadam tashlab u yerga yo'l oldim. Oyimning telefoni tarelkada yotardi. Unda haligi jirkanch hasharotlar o'rmalab yurishardi. Stolga yaqinlashib, telefonimni qo'limga oldim. Nima bu? O'sha kuni Sasha qadrdon do'sti Lyoshanikida kechgacha qolib ketdi. Ular o'yin o'ynab, vaqt qanday o'tganini sezmay qolishdi. Soat kechki 10 ni ko'rsatar, kun allaqachon botgandi. Tun cho'kkandi. Do'sti bilan o'ynash mazza edi. Lekin uga ketish kerak edi. Hozir onasi qo'ng'iroq qila boshlaydi. Keyin uyida boshi baloga qoladi. Bu paytda ko'chada yurish ham xavfli edi. Ketadigan vaqt bo'ldi. Bolalar qo'l urishtirib xayrlashdi va Sasha podyezga tushishga hozirlandi. Shu payt birdan qo'shnining eshigi ochilib, g'alat xola ko'rindi. Oldiniga u Sashaga qarab tirjaya boshladi va kutilmaganda dedirqaga qarama. Shu payt Lyosha kulib yubordi. Unga e'tibor berma. O'zi salana qaroq. Orqaga qarama. Takrorladi g'alat xola. Sasha kesib o'tish kerak bo'lgan park qorong'u va vahimali edi. Kutilmaganda u orqasidan kimningdir qadam tovushlarini eshitdi. Ortidan kimdir kelardi. Sasha orqasiga qayrilib qaramoqchi bo'ldi, lekin shu payt boyagi xolaning qo'rqinchli basharasini va so'zlarini esladi. Orqaga qarama. U oldingi yurishda davom etdi. Lekin qadam tovushlari tinmadi. Kimdir hamon uning ortidan kelardi. Sasha uning kimligini bilish uchun nima bo'lsa ham orqasiga qarashga qaror qildi. Suyaklarigacha muzlab ketdi. U yerda uning o'zi, aniqroq unga juda ham o'xshab ketadigan kimdir orqa o'girib turardi. Dovdirab qolgan Sasha uni chaqirdi, lekin u javob bermadi. Park qorong'usida qaqqaygan chirib turaverdi. Sasha beixtiyor chim turgan o'ziga yaqinlashdi. Qo'lini sekin notanish nusxaning yelkasiga olib bordi. Senga aytishgandiki orqaga qarama deb.